Kaltakesakni bir urganda o'ldirishlik mustahab. Uni bitta sababi bor. Ibrohim alayhissalotu vassalomni Namrud degan badbaxt zolim olovga tashlaganida, haligi olovga kelib bu jonivor qattiqroq yonsin deb purkagan ekan. O'zi muncha bo'lsa u, muncha bo'lsa u. Uni purkagani nima bo'ladi uni? Bu bir, ikkinchisini eshiting. Buni qarshisidagi tomonni eshiting. Qaldirg'ochga ozor berishlik makruh yoki o'ldirish makruh. O'sha gulxanga u jonivor olib kelib og'zida suv olib kelib tashlamoqchi bo'lgan ekan qolgan hayvonlar. Qaldirg'och o'zi kichkina bo'lsang, bu gulxan katta bo'lsa, sani og'zingdagi suv nima berardi, nima foyda qilardi? Qaldirg'och aytayotganimish. Birodarlar, o'zim ham bilaman, bu og'zimda olib kelayotgan suvimni foydasi yo'qligini. Qiyomatda Hazrati Ibrohim alayhissalatu vassalomni tomonlarida turmoqchiman degan ekan.